Saylov jarayonlarini qonunchilik normalari asosida tashkil etish, keng yoritish, saylovoldi targ'ibot, tashviqot tadbirlarining samaradorligi ko'p jihatdan ommaviy axborot vositalari xodimlariga bog'liq. Shu maqsadda O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovlarini yorituvchi jurnalistlar uchun Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi hamda O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasi hamkorligida seminar-trening tashkil etildi. Ommaviy axborot vositalarida saylovlarni samarali yoritish mavzusidagi tadbir tafsilotlari navbatdagi lavhamizda. Ommaviy axborot vositalarida saylovlarni samarali yoritish. Bu jarayonda jurnalistlar nimalarga ahamiyat qaratishi lozim? Ular qanday bilim va ko'nikmalarga ega bo'lishi kerak? Mahalliy va xalqaro mutaxassislar tomonidan o'tkazilgan seminar-treningda asosiy e'tibor ayni jihatlarga qaratildi. Axborot tarqatishda jurnalistlar asosiy vazifani bajaradi. Muhim siyosiy jarayon bo'lgan saylovda xolis, tezkor va ishonchli axborot tarqatish esa birlamchi talablardan biri. Mashg'ulotlarda aytilganidek, saylovlarni yoritayotgan ommaviy axborot vositalari xodimi eng avvalo saylov qonunchiligidan xabardor bo'lishi kerak. Shuning uchun seminar ishtirokchilariga O'zbekiston Respublikasining saylovga oid qonunchiligi, ayni yo'nalishdagi yangiliklar e'tibor qaratish zarur bo'lgan muhim jihatlar haqida batafsil ma'lumotlar berildi. Mazkur trening o'tkazilayotganidan xursandmiz. U Shvetsariya elchixonasining moliyaviy ko'magida tashkil etildi. Mamlakatingizda kechayotgan muhim siyosiy jarayonda Markaziy saylov komissiyasi bilan birga ommaviy axborot vositalari xodimlarining ham roli katta. Sababi ular axborot yetkazishda eng muhim bo'g'in hisoblanadi. Shuning uchun ham jurnalistlar nafaqat saylov qonunchiligi, balki unga kiritilgan o'zgartish va qo'shimchalardan xabardor bo'lishi kerak. Mazkur trening ommaviy axborot vositalari vakillarining ana shu yo'nalishdagi bilimlarini boyitishiga ishonaman. Bu safargi mashg'ulotlarga poytaxtimiz va Toshkent viloyatida faoliyat yuritayotgan tele, radio, bosma hamda internet nashrlarining xodimlari qamrab olindi. Ma'lumot o'rinda aytish joizki, seminar treningning dastlabki bosqichlari hududlardagi jurnalistlar uchun onlayn tarzda o'tkazilgan edi. Nafaqat mahalliy ekspertlar, mahalliy media trenerlar, balki xalqaro ekspertlar o'sha xorijiy tajriba bilan aynan ommaviy axborot vositalarida saylovlarni samarali yoritish bo'yicha qanday xalqaro standartlar mavjud va bu bo'yicha xorijiy amaliyotda qanday o'sha trendlar mavjud, bu haqda xalqaro ekspertlarimiz ma'lumotlar berishdi va mahalliy trenerlarimiz ham aynan o'sha ommaviy axborot vositalarimizda saylov jarayonlarini samarali yoritishga nimalar kamlik qilyapti va bu bo'yicha yana qaysi jihatlarga e'tibor qaratishimiz kerak va saylov jarayonlarini tayyorgarlik jarayonlarini o'tkazish jarayonlarini yoritishda qanday raqamli texnologiyalar imkoniyatlardan foydalanish mumkin, qanday bugun jurnalistikadagi zamonaviy formatlar bor, zamonaviy trendlar bor, qanday o'sha vizual instrumentlar bor, bular haqida ma'lumotlar berildi. Saylov jarayonini yoritib bermoqchi bo'lgan jurnalist avvalo saylov jarayoni qonunchiligidan xabardor bo'lishi kerak. Agar u shu qonunlardan xabardor bo'lmasa, aholiga o'sha xabarlarni shaffoflik, xolislik, oddiylik bilan yetkazib bera olmaydi. Uni yetkazib berish farqi ham bor. Masalan, o'tiradi ekspertlarimiz bizaga o'rgatadi yoki televizordan ko'rsatadi. O'shani oddiy xalq oddiy tilda tushunmasligi mumkin. Jurnalist xalqi orasiga kirib, uni oddiy, xalqona tilda tushuntirib bera oladi. Ma'ruzalar juda ham qiziqarli bo'ldi. Juda ham ruhiyatimizga, ongimizga juda ham tez singdi. Oddiy xalqona tilda tushuntirib berishdi. Qisqacha aytganda, ochiq suhbatlar, qiziqarli bahs-munozaralar bilan o'tgan seminar-treningda ishtirokchilar o'zlariga kerakli bilimlarga ega bo'ldilar.